orqasida ko'rmayapti sal. Jerlardan o'cha avtoydirib, qora qo'ylarni so'ydirib kelgan yilda oshga to'ydirib, mana bunday to'rlarni beratgan ekan. To'ylari qulli bo'lsin. Bizlar bu darada toshib, Toshkentdan shoshib bir do'stimni to'yga kelik. Bir ikkitagina qo'shiq taylab ketdik degan sal. Afomayapsiz. Bu yerda faqat mana Og'abek ustozimizning shogirdlari xorazmchani gumillatgan. Men bor uzrimga xorazmcha aytolmayman, lekin bu yerda kasbida faqat xorazmcha ketadi edi. Endi biznikini ham ketqizaylik endi amallab. Bo'ladi, salomat. Mikrofonga beraversalaringiz meydan bitta. Hayajon bosyapti, bu konsert ham bunaqa bo'lmagani. Rahmat. Hay suda bo'lgan dom bilaman. Yeah.
ichiga tudim. Ey cho'ljo'lakay besh payul sandig'iga mehmonlarga kelyatirdim. Lashlandi ma lashlandi. Ey lashlandi ma lashlandi. Faqat shu o'n tomondan kelyapti qistir-qistir ham boshlandi. Almati, almati, qalaynasi, qomati. Shoshmay turamiz. Apressiya ketyapti hozir. Sho'xligiz bir nima qo'yib yuboraman ularga. Endi ko'rvachilar yomon so'raydi. Sostavni bizga navbat bergisi kelmayapti. Mazzaqi bali cholyapti-da. Bu yerda bizni ovoz qolib ketyapti. Yetib boryaptimi akalar dorar soyasini? Rahmat. Endi faqat o'n tomonga yetib boryapti. Menimcha dorar soyasiga yetib bormayapti ovoz. Qo'shib yuboraymi issiq joydan ha? Ha. Sho'xlashtiramiz xolalar, o'ynaysizlarmi? Salohboy, hali biz Salohboy bilan bitta premyeramiz bor. Yo'q, ustoz so'ng. Ertaga shomil o'chirib ketasiz siz yotaman. Qo'limizdagi ikkita tufli jalashib ketar hammasi. Hali Salohboy bilan bitta premyeramizda hali bilmayman, u joydan turib hali o'zimiz chaqiramiz, startda o'tirsangiz, saylanib turing faqat. Premyera bor hali. Shuni ham qo'yib olamiz, keyin jo'ralar menimcha o'ynaymiz deyapti stoldan turdi o'zi. Mana bu yerda ikkinchi stolda polni san'at madaniyat ko'chib kelgan bu yog'i Vodiy, Qashqadaryo, Xorazm. Kiyovani tortib, gumillatib, qasillatib o'ynatib, keyin suroyga qo'shib aytamiz asta. Bo'lami? San'atim degani bormi? Do'mbira nima bu do'mbirani aytmayapti desanglar bu yerda do'mbiraga o'ladigan kabil qolmay qoldi. Sostav ko'pligida. O'zi san'atkorni to'yda shunday bo'ladi. Salatkini ham shunday bo'ladi, a? Begilga bo'lsa jingil chaqiradi. Men. Hey, o'rtacha. Bos. Yo'q, joradan chiqmay bos qolaylik, ha. Bosh shuna, sonar bo'ladi.